vaqti bilan bizni kuzatib turgan barcha do'stlarga assalomu alaykum. Men Fahima Sulton. O'shuning yozuvlarini yoqtirasizmi? Unda bu ko'rsatuvimiz sizning uchun. Bugungi kitobimizning oti Yetuklik. O'shu yetuklik haqida shunday yozadi. Yetuklik ma'sumiyat bilan ayni anglamni toshiydi. Aralarida yolg'izgina bir farq bor. U qaytadan berilgan ma'sumiyatdir. U takrordan qo'lga kiritilgan ma'sumiyat. O'shu o'ng so'zda yasham san'ati haqida shunday so'z yuritgan. Inson yashash uchun tug'ildi, biroq hamma narsa unga bog'liqdir. Yanglishib biladi, nafas olishga davom etib biladi. Davomli keksayib, qarib biladi. Qabrga to'g'ri yo'l olib biladi. Biroq bu yashamoq emas, tartibli bir shaklda o'lishdir. Unda yasham va hayot deyishdan mening omojim, qasdim, maqsadim nima? U yolg'izgina yosh olish va qarish bo'la olmaydi. Kelishish va rivojlanish bo'lmalidir. Kelishish esa inson o'g'lining o'zalligidir. Chunki hayotning ich-ichiga kirib borishdir. O'lim bor bo'lgan eng katta aldamchilik yo illyuziondir. Yashamda kelishish va rivojlanish bu insonning o'z ichida chuqurlashib, ichki dunyosida o'sishidir. Bu yer ko'klar va negizlaringning bo'lgani yerdir. Yasham san'atidagi birinchi pog'ona bu johillik va ma'sumiyat o'rtasidagi farqni bilishdir. Johillik orzuning yo'lidan ilgari ketadi. Ma'sumiyat esa bir orzusizlik holidir. Hayotning birinchi prinsipi bu meditatsiyondir. Ikkinchisi esa muqaddas yo'lchilik. Yasham bu qidirish bo'lmalidir. Bir orzu emas. Shu bo'lish, bu bo'lish hirsi emas. Men kimmanning qidirishi bo'lishi kerak. Har narsada yaratuvchan bo'l. Eng yomon narsani eng yaxshisi tuzat. Yashash san'ati deb men bunga aytaman. Yetuklik qimmati nima bo'lsa bo'lsin, o'zing bo'lish mas'uliyatini qabul qilishdir. O'zing bo'lish uchun hamma narsani tahlikaga qo'yishdir. Yetuklik mana shu bilan bog'liqdir. Johillikdan ma'sumiyatga. Har bola ma'sum tug'iladi, biroq har to'plum, ijtimo uni buzadi. Chunki bolalarning yetishtirish omoji manfaatlarga bog'liqdir. Tushunchalarning va tuyg'ularning o'tasiga ketish va sof biri bo'lish holiga kelmoq yetuklikdir. Yetuklik va yosh olish. Insonlar qarishni va yosh olishni yetuklik deb biladilar. Biroq yoshlanish bu badanga bog'liqdir. Yetuklik esa ma'naviy bir kelishishdir. Yetuklik bu siz tirikligingizga kiritganingiz bir narsadir. Hayot ikki shaklda yashanadi. Bilinchsiz yashasang, yolg'izgina o'lasan. Bilinchli yashasang, ket-keta ko'proq yashaysan. Chunki yolg'izgina anglash qobiliyati yuksak bo'lganlargina yetuklikka yetadi. Tiriklik qarama-qarshiliklar orqali bor bo'ladi. U ziddiyatlar o'rtasidagi bir ritmdir. Sen abadan baxtli bo'la olmaysan. Aksi holda baxt o'z ma'nosini yo'qotadi. O'lim bo'lmagan bir hayotni tushun. Tiriklikning 7 yillik do'ngisi yo aylanishi. Fiziologlarning aytishicha, har 7 yilda tana va ong inqiroz va o'zgarishlarga duch keladi. Har 7 yilda inson tanasining barcha hujralari yangilanadi va to'liq o'zgaradi. Aslida 70 yil bu o'rtacha umrdir. Demak, tana 10 marta o'ladi. 70 yilda davr to'liq tugaydi. Inson umrini bolalik, yoshlik, qarilik deb bo'lish unchalik ilmiy emas. Chunki har 7 yilda yangi bir davr boshlanadi. Birinchi 7 yilda bola o'zini markazda deb biladi va bir imperator kabi harakat qiladi. Keyingi 7-yilda inson ajoyib tadqiqotchi va so'roqchi bo'lib qoladi. Tobora ko'proq falsafiy o'ylashga boshlaydi.
so'roq berish, shubhalanish, narsalarning ichiga kirib, ularni chuqur o'rganishga intiladi. Erkaklar bilan, qizlar esa qizlar bilan orqadosh bo'lishadi. Shu sababdan bu kezlarda orqadoshliklarning todidan yeb bo'lmaydi. Umr bo'yi boshqa bunday orqadoshlik qurilmaydi. So'ngragi 7 yilda qarshi jins bilan aloqa bor. 21-yildan so'ng ko'proq hirsga beriladi inson. Bankka puli bo'lsin istaydi. 28-yoshga kirganda esa hech bir inson mojaro istamaydi. Bu yoshga hamma istaklarga erisha olmaganini farqiga boradi. 35 yilga enerji eng yuksak nuqtaga chiqadi. Chambarning yarimi tugaydi. Va inson konfor va rohat istaydi va ko'proq muhofazakor bo'ladi. 42-yilga har qalay fiziki va zehnsal kasalliklar potloq bera boshlaydi. Din har paytdan ko'p ahamiyat tashiydi. 49-yoshga insonning nima qidirishi haqidagi fikri ochiq va oydin bo'ladi. 56 yoshga takrordan bir oyoqlanma bo'ladi. Ortiq soddagina tog'larga boqish emas, yo'l olish paytidir. 63 takror bola bo'ladi inson va yolg'iz o'zi bilan aloqa oladi. Va 70 yoshga ortiq hayot o'zining davrini tamomlaydi. O'lim bor. Aslida hayot o'limning ichidadir. Yetuk munosabat yo ilishki. Osho sevgini 3 ta buyuti bor deb aytadi. Bog'lilik, bog'imsiz va o'zaro bog'lilik. Oshoga ko'ra sevgi bir ilishki yo munosabat emas, bir vaziyatdir. Chunki sevgi luksdir, mo'l va to'kinlikdir. Sevgi bilan inson shunday to'lib toshadiki, qarshiliqsiz sevgi beradi. U erkinlikni sevgidan ustun tutadi. U sevgi va turmush qurish, oila va bola, yo'l ayriligiga turish, belirtilar, o'zgarishlar, o'lim va tug'ilish bir bo'lganida va hech tugamagan bir yo'lchilik temolari bilan inson va uning tirikligiga ko'zgu tutadi. Ularni o'z tajribalari bilan yoritadi. Bu kunlik bizdan shuncha. Yaxshi qoling.